Ozodbek, yaxshi kelibsiz. Biz dastlab sizdan fikr mulohazalaringizni tinglashni juda ham istardik. Chunki siz hamisha yoshlar bilansiz. Ularni doimo qo'llab-quvvatlaysiz va albattaki jonli ijro tarafdorisiz. Fikrlaringiz qanday yoshlarimiz borasida? Avvalo assalomu alaykum. Qadrli muxlislar, san'at shaydolari. Agar siz yetgan bo'lsanglar, bu yil mana shu nihoyatchilarimiz o'zlari hammasi jonli ijroda o'zlarining iste'dodlarini namoyish etishyapti. Bu ham bo'lsa mana shu oxirgi yillarda muhtaram prezidentimizni mana shu jonli ijroga ko'proq e'tibor qaratayotganlarini yaqqol namunasi. Va bu mana shunaqa iste'dodli yoshlarga yo'l beryapti. Faqat tashqi ko'rinishi, qosh ko'zini chiroyliligi bilan emas, haqiqiy san'ati bilan, iste'dodi bilan cho'qqilarga erishish imkoniyatini beryapti. Shuning uchun bugungi g'oliblar, tom ma'nodagi g'oliblar, o'zingizlar ko'ryapsizlar qanaqa iste'dodli san'atkorlar, havas qilib o'tiramiz har bir chiqishlarini ko'rib. Ularga faqat omad tilaymiz, baxt tilaymiz. Bu sizlarning yutug'ingizlarning boshlanishi bo'lsin. Hali eng katta yuksak unvonlarga ham xalq artistlari darajasiga yetib yurish nasib qilsin. Xalqqa xizmat qilib hech qachon kam bo'lmanglar. O'ylagan niyatingizlarga yetinglar, chin qalbimdan tabriklayman. Muborak bo'lsin. Tashakkur Ozodbekka. Qarangki, Qoraqalpog'iston Respublikasidan 2 nafar g'olibimiz. Marhamat Ozodbekka. To'rabekov Muhammad, qabul qiling nihoyat mukofotini. Muborak bo'lsin. Adilbek Baxtibayev, nihol 2019 ko'rik-tanlovi g'olibi, o'z yo'nalishi bo'yicha mutlaq g'olib deb topilgan Adilbek Baxtibayev, Qoraqalpog'iston Respublikasi. Ahror Xushvaqtov, Qashqadaryo viloyati. Ahror Xushvaqtov juda ham bir o'zini fayziga ega bo'lgan chiroyli bir ijrochi. Ahrorbek davlat tadbirlarida juda ham faol ishtirok etadi. Nihol mukofotni chinakam egalarini topdi desak, mubolag'a bo'lmas. Guldastalarni qabul qiling, Ahrorbek. Naqadar quvonchli onlar. Ayniqsa bayramimiz oldidan juda ham chiroyli tadbir bo'lyapti. G'oliblarimizni yana bir bora muborakbod etamiz va sizlarni muxbirlarimiz kutishmoqda. Ularga o'z dil izhorlaringizni, his hayajonlaringizni aytasiz va o'rtoqlashasiz. Muborak bo'lsin yana bir bora. Rasulbek, aziz mehmonlar, bilasizmi? Ozodbek Nazarbekovni ham repertuarida mana shunaqangi ajoyib raqslariga chorlovchi aynan mavzuga oid qo'shiqlar bisyor. Demak, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti, sevimli san'atkorimiz Ozodbek Nazarbekov.